Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu Qarshi viloyat hokimligimi? Shunday. Men BBC'den telefon qilayotganim bitta savol bo'yicha. Qayerdan? BBC'den, Londondan. Xo'sh. Qarshi shahriga, shu markazga bir ko'chaga plastmassa palmalar o'rnatilibdi-da. Kim tomonidan o'rnatilgan, kimdan chiqqan bu g'oya, shuni bilmoqchi edik. Bu viloyat hokimligidan, uni Qarshi hokimligidan chiqsa, batafsil biladi-da. Endi bizaniki bu qurilish bo'lim bo'lgan bilan bizga unaqa ma'lumot yo'q-da. Lekin baribir Qarshi shahri shu viloyat markazi-ku. U Qarshi shahar hokimligi biladi, yani qaysi tadbirkor tomonidan o'rnatilgan, kim o'rnatgan, uni ular biladi-da. Shuning uchun siz Qarshi shahar hokimligi 223 deyapsizmi? 223 0239 bu ofshor dedi. Так, ana endi sizga arxitekturasini ham beray, arxitekturini. Bering. Sirojiddin deydi, arxitektori. Chunki bu ham biladi-da mana shu, chunki shahar arxitektorida bu. Joylashtirish, narsa qilish, shu biladi. Xo'p, bo'ladi, rahmat. Sizlar viloyat bilan shug'ullanasizlar? Ya, bizagi viloyat hokimligida bu. Ha, viloyat hokimligi. Siz ham arxitektormisiz aka? Ha? Siz ham arxitektormisiz? Yo'q, bizagi qurilish. Viloyatda o'shalarga aytar ekan. Ha, sizga bog'liq bitta savolni ham so'rab olsam kerak bo'ladi-da o'zimga. Viloyatda bu mahallalarni buzish qanday ketyapti hozir ko'lami? Uni ham shahar biladi, o'sha shahar, uni undan xabarim yo'q uni. Ha, xo'p, rahmat. Xo'p. Alo, assalomu alaykum. Bu Sirojiddin akami? Sirojiddin aka. Sirojiddin aka, siz Qarshi shahar hokimligida arxitektor bo'lib ishlaysiz, a? Qarshi shahar arxitektoriman aka. Aha. Mana bu shaharda bir g'oya tatbiq qilinibdi-da, plastmassa palmalar o'rnatilibdi. Shuni kim o'rnatdi? Hokimlik o'rnatdimi uni? Yo'q, palma hali o'rnatilgan yo'q-ku. Mana rasmini ko'rib turibman shahar markazida. Kamida 6 ta palma o'rnatilgan plastmassadan. Siz xabaringiz bormi shundan? Yo'q, plastmassa palma. Nimani yondagini aytasiz? To'yxonani oldagi. Baxtli oila degan restoran tashqarisida ekan. Ha, baxtli oila oldi. Lekin bu yo'lni bo'yida joylashganda, ya'ni bu yoqda trotuar ham bor. Ya'ni bu hokimiyatga tegishli yerlar. Bu restoranni yeri emas, to'g'rimi? Restoranga tegishli yer bo'lmasa kerak, endi hozir to'g'ri bilmayman kadastr hujjati bo'yicha. Lekin u restoranga tegishli bo'lmasa kerak, lekin restoran tomonidan qo'yilgan, tadbirkor tomonidan. Tadbirkor tomonidan qo'yilgan. Lekin buning uchun u ruxsat olish kerakmi hokimlikdan? Endi yo'lni yo'qolsa, adashmasam, daraxtlar bor yonida. Yo'q, daraxt yo'q, bitta archa turibdi. Daraxtlar aftidan olib tashlangan, daraxtlar kesib tashlangan va o'rniga mana shunday plastmassa palmalar o'rnatilgan. Siz bilan, mana siz hokimlik arxitektorisiz, siz bilan maslahatlashiladimi? Qayerda daraxtlarni kesish, nima o'rnatilish borasida? Daraxt kesish bo'yicha ekologiya bilan, ekish bo'yicha ham ekologiya bizda nizomda, lekin daraxt bo'yicha nima belgilanmagan, bu reklama panolarni biz bilan kelishib belgilangan. Lekin bu daraxt emas, bu plastmassa daraxt. Shuning uchun siz bilan kelishishlari kerak bo'lsa kerak, to'g'rimi? Yo'q, unaqa joyi yo'q bizda nimada. Bu ham reklamaga kirsa kerak, plastmassa daraxtlar. Reklama emas, bu daraxt. Daraxt emas-da, u plastmassa-ku, u jihoz. Mayli, rahmat sizga. Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling.